Yo Alloh, bedor ko'zlarga xotirjamlik uyqusini, omonlikni bergin. Iztirobga tushgan qalblarga taskin va halovat bergin. Ularga yengillik va yaqin fathni bergin. Yo Alloh, ko'zlarni o'z nuringga hidoyat qilgin. Adashganlarni to'g'ri yo'lingga boshlagin. Parvardigoro, bizlardan g'am qayg'ularni ketkizgin. Yo Alloh, agar unutgan yoki xato qilgan bo'lsak, bizni azobingga giriftor aylama. Parvardigoro, bizlarning zimmamizga bizlardan ilgari o'tganlarning bo'yinlariga qo'ygan yukingni yuklama. Bizlardan tashvish iztiroblarni ketkizgin. Xavf va xatardan yolg'iz o'zingdan panoh so'raymiz. Parvardigor, sendan boshqalarga suyanib qolishdan, boshqalardan umid qilib qolishlikdan panoh so'raymiz. Sen bizning hojamizsan. Uning ismini qalbingdan aytgin. Ishonib unga duo iltijo qilgin. Uning rahmatidan umid qil. U duolaringni eshitib turganiga va albatta ijobat qilishiga ishongin.